Ana undan keyin Muzdalifaga tushadi. Muzdalifada ham shu Allohni zikrini qilish kerak. Alloh taolo Qur'onni o'zida aytgan: "Fazkurulloha inda mash'aril harom." Muzdalifaga tushganingizda Allohni zikrini qiling. Undan keyin Minoga tushib qurbonlik qilganda ana qurbonlik qilganda Allohga qurbon bo'lishga tayyorligini bildiradi. Ishorasini bildiradi. Ramzi sifatida Alloh halol qilgan hayvonni so'yadi banda. Xuddi Ibrohim alayhissalom o'g'illarini so'ya olmasdan Alloh tushirgan qo'chqorni so'ygandek. Tosh otgani borganda Allohning buyrug'iga so'zsiz, chunu charosiz bo'lishimizni eng yuksak misoli shu. Million odam Minodan bir tarafga qarab ketyapti. Maqsadi 3 ta nuqtaga borib 7 tadan tosh otish, boshqa gap yo'q. Uni u nimaganligini o'zi ham bilmaydi. Lekin Allohning amri bor deb shun qiladi. Allohning amri bormi? Nima uchun demasdan qilishni namunasi o'sha yerda. Mana shu haqiqatlar hammasi haj davomida yuzaga chiqishi kerak. Buni ustiga haj boshqa ibodatlardan farqli o'laroq nafaqat bandani Robbisiga va o'ziga o'xshagan boshqa bandalarga odob axloqini namoyon qiladi. Balki haj mu'min musulmon bandani hayvonot olamiga va nabotat olamiga ham mehrini, muhabbatini, axloqini namuna qilib ko'rsatadi. Nima uchun? Bu ihrom bog'lagan inson niyat qilib hayvonlarni hech narsasini o'ldira olmaydi. Harom unga. Hattoki bitni ham tega olmaydi. Ovchi bo'lsa ovlay olmaydi. O'zi ovlamas emas, ovchi kelyapti, u yerda hayvon turibdi deb aytsam ketdi. Ya'ni hayvonni ovchiga ko'rsatib berishi ham mumkin emas ihromdagi odam. Qarang, Alloh taolo haj mavsumini o'sha million hojilarga, hayvonlarga mehribonlik ko'rsatish mavsumi qilib qo'ydi. Bir qush uyasiga tuxumni qo'yib qo'yib, o'zi uchib ketibdi, tuxum turibdi, ola olmaydi hozir. Mumkin emas. Mutlaqo mumkin emas. Bundan yuksak axloq bo'ladimi? Dunyoning hech qayerida bunaqa ibodat yo'q. Hayvonlarga mehribonlik ko'rsatib, ularni cho'chitmasdan, ularga azor yetkazmasdan, tuxumini olmasdan qiladigan ibodat bormi hech qayerda? Yo'q, faqat Islomda bor. Mana bu narsani qilgandan keyin eng muqaddas joyda, eng muqaddas vaqtda, eng muqaddas ibodatda qilgandan keyin qaytib kelgandan keyin albatta hayvonga mehribon bo'lmasdan boshqa iloji yo'q. Ana hayvonga nisbatan odob axloqi ham mu'min musulmonni haj paytida sayqal topadi. Harami sharifni hududiga kirgandan keyin daraxt kesish mumkin emas. Daraxtning shoxini sindirish mumkin emas. O'sib turgan o'simliklarni yulish, barkini uzish yoki boshqa qilish mutlaqo to'xtatilgan. Mumkin emas. Bu mu'min musulmon bandani nabotat olami bilan bo'lgan muomilasini, axloqini go'zallashtirishdan iborat. Mu'min musulmon o'zi uchun eng muqaddas bo'lgan tuproqlarda, o'zi uchun eng muqaddas bo'lgan zamonda va o'zi uchun eng buyuk ibodatni ado etayotgan paytida o'simlik dunyosiga yaxshi axloq namunalarini ko'rsatdimi? Endi bu yoqqa kelganda ham ana shu axloqi davom etishi kerak bo'ladi. Ko'ryapsizlarmi? Haj nafaqat Allohga taqvo va buyuk odob, balki bandalarga ham. Faqat bandalarga emas, hayvonot olamiga ham, nabotat olamiga ham ruh pokligi, qalb pokligi, yuksak odob axloq namunasini zohir qiladigan bir ibodat ekan. Endi Alloh nasib qildi, ibodatlar tugadi.
haj ibodatini ado etgan bandani keyingi odobi xavfu rajo bo'ladi. Xavfu rajo deganimiz hajni qildimu endi qabul bo'ldimikin yoki yo'qmi degan xavf ko'nglida turishi kerak. Rajo degani shuncha bandalar qatori men ham qildim qabul bo'lib qolsa kerak degan umidni qilish kerak. Hamma ibodatda shu, lekin hajda alohida. Ikkovining o'rtasida. Agar bir u hajni qilib qildim u ko'nglim chiqmadi, meniki qabul bo'lmadi, eng katta gunoh shu. Hajni qilib tugatib bo'ldi, haj bitdi, meni gunohlarim yuvildi, bu yog'ini o'zim bilaman desa, u ham katta gunoh. Balki o'rtada bo'lsin. Xavf ham bor, rajo ham bor. Bu yil haj qilganlarni hammasini haji qabul bo'libdi-yu, bitta odamniki bo'lmabdi desa, o'sha bittamikiman deb qo'rqsin. O'sha qabul bo'lmay qolgan 3 milliondan, bitta odamniki qabul bo'lmay qolibdi, o'sha men bo'lmasam edim deb qo'rqsin. Yoki aksincha e'lon bo'ldi. Oy hojilar, hammalarning hajilar qabul bo'lmadi, bitta odamniki bo'ldi desa, o'sha menmikin desin. Mana bu yuksak odob shu. Qalbni pokligi shu, ruhni tozaligi shu. Shuning uchun hajni qabul bo'lganini hech kim bilmaydi. Faqat alomatlari bor xolos. Endi eng go'zali o'sha alomatlar ham axloq odobga bog'liq. Birov haj qilib keldi, birov emas, hamma haj qilib keldi. Lekin kimni haj qabul bo'lganini hech kim bilmaydi. Faqat alomatdan bilish mumkin. Bitta alomati haj qilgan yili vafot etgan bo'lsa, inshaalloh haj qabul bo'lgan bo'ladi. Ikkinchi alomati hajdan kelgandan keyin axloqi 100% yaxshilansa, u ham yaxshi qabul bo'lgan bo'ladi. Hajdan oldin beadobliklar qilar edi, namozni o'qib o'qimay yurar edi. Pisqipasot oshna og'aynlari bor edi, ulfatida yurar edi, ular ha-ha qilib hajdan keldi, o'zgardi, qoldi. Hajga ketgan vaqtidagi yomonliklardan bittasi ham yo'q. Namozini vaqtida o'qiyapti, ro'zasini yaxshilab tutyapti, odob axloqi joyida, taqvodor, ibodatli ulfatlarni topdi. Fisqi fujur majlislarini o'rniga deydi kitoblarda zikru ilm majlislarini istadi. Ana o'sha hajni qabul bo'lganini alomati. Ko'rasizlarmi, axloq qanday buyuk narsa. Hajga borib kelib axloqi go'zal bo'lsa, qabul bo'lganligini alomati.